Assalomu alaykum, yaxshimi sizlar? Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan ozroq tanaffusdan keyin yana birgamiz. Yaxshi yuribsizlarmi? Bolalaring, oilalaring, hammalaring tinch, omonmisizlar? Farzandlar tarbiyasi bilan, uy ishlari bilan charchamay yuribsizlarmi? Hayitlaring bilan o'tib ketgan bo'lsa ham, hayit kuniga video tayyorlay olmadim. Videoli tabrik qo'ymoqchi edim, lekin hech ilojini qila olmadim. Shunaqa bo'lsa ham o'zimni dilizhorlarimi yozib qoldirdim, post qilib kanalimda qoldirdim. Bani ham tabriklagan barchalaringa katta rahmat deyman. Hayit bilan tabriklaganlaring uchun. Hayitlarni yaxshi o'tkazdilaringmi? Chiroyli qilib bayramlarni biz ham o'tkazdik farzandlar bilan. Tashqariga chiqdik, bolalarni aylantirdik, sovg'alar berdik, shunaqa sovg'alar oldik. Shunaqa hayit ham o'tdi. Ramazon oyini ham tugatdik, 11 oyini sultoni. Ramazon oyi ham tugadi, Xudoga shukr, chiroyli qilib ibodatlar bilan o'tkizdik bu oyni ham. Barchaning ibodatlarini Alloh qabul qilsin. Keyingi Ramazonga ham sog'-salomat yetkizsin inshaalloh. Hammalaringni juda ham nima deydi, sog'inib, video tayyorlashni juda ham sog'indim. Lekin shu farzandlar bilan, uy ishlari bilan hech vaqt qila olmayapman, aybga buyurmaysizlar. Qo'limdan kelgancha bu sevimli mashg'ulotimni YouTube kanalini qoldirib qo'ymasdan davom ettirishga harakat qilaman. Lekin hozir kichkina farzandim jichcha injiqroq, qolgan farzandlarimda bunaqa bo'lmagandi, lekin bunisi jichcha injiqroq bo'lganligi uchun sal qiyin bo'lyapti. Amallaymiz, Xudo xohlasa yana ham kattaroq bo'lib o'ynab qolsa, keyin ko'proq o'zim xohlagandek bu kanalni yurgiza olaman. Hozircha boriga shukr, shunaqa orada haftada bir bo'lsa ham videolar tayyorlashga harakat qilaman. Endi sizlar bilan tashqarida mana chiroyli havo bo'lyapti, yomg'irli kunda yo'llardamiz. Yana bozor qilishga ketyapmiz. Sizlarga yana bitta magazinni ichini ko'rsataman. Kecha ham bozor qilib kelgandik, faqatgina ham magazinni ko'rsatmadim. Endi magazinni ko'rgandilaringku, lekin bozorliklarni ko'rsata olmadim, chunki shoshib joylashim kerak edi. Ko'chadan kelgandan keyin bolalar birpas ham charchab kelishadi, ham endi jim turganda tezda joylab qo'yay narsalarni dedim. Morozilkaga solinadigan narsalar bor edi, erib ketmasin dedim. Xullas kuttirmadim, tez joylab qo'ydim. Sizlarga video tayyorlay olmadim. Qaradim, video tayyorlaganimga ancha bo'pti bugun dedim. Yo'ldan boshlaysizlar, sizlar bilan hol xotir so'ray, ham yo'llarni ko'ringlar. Havo ham juda ham chiroyli edi. Birpas gaplashib magazinga borgungacha yo'llarda gaplashib ketaylik dedim. Havo ham, tabiat ham juda chiroyli. Mana ko'ryapsizlar, manza qilib dam olib ketasizlar. Sizlar ham men bilan Xudo xohlasa, sizlarga ham bizni nima deydi, shtatchamizni tabiati juda ham yoqdi, ko'pchiligi yoqdi, manza ekan deb yoqtirdilaring. Mana endi mana shu kuz oxirigacha shunaqa chiroyli tabiatda yurib turamiz. Sizlarga ham atroflarni qo'limdan kelgancha ko'rsataman. Kech kuzgacha atrof shunaqa chiroyli bo'lib turadi. Sizlarga mana bu o'ng tomonda kichkina mahalliy aeroport bor, shuni ham ozroq ko'rsatdim. Qarasalaring o'ng tarafimizda bu yerda shu mahalliy aeroportda kichkina unaqa katta aeroport emas. Shunaqa joy bor. Yo'llarni ko'rsatdim. Videolarni o'zlaringiz chiroyli fikrlaringizni qoldirsalaring, hammasini o'qib men juda ham xursand bo'laman. Mani nima deydi, yangi videolar tayyorlashimga ilhom beradi hammasi. Hammalarga katta rahmat, meni qo'llab-quvvatlab shunaqa iliq fikrlarni yozib qoldirayotganlaring uchun. Orada video qo'ymaganim uchun sizlar ham jim-jit bo'lib ketdilaring. Sizlarni ham ancha sog'inib qoldim, yozishardik dedim. Hamma jim bo'lib ketdi, video tayyorlab qo'yaydi. Sizlar bilan yana suhbatlashda davom etaylik dedim. Xudo xohlasa jonli efir qilishni ham plan qilyapman. Jonli efirda ham sizlar bilan ko'rishib gaplashishni nasib qilsin ilohim. Mana ko'rganlaring, mana bu ko'prik tagida Mizuri daryosi, shu shtatimizning daryosi. Mizuri daryoyimiz. Mana qishda muzlaganda ham yana ham chiroyli bo'lib qoladi, hamma yo'q muz bo'lib. Sizlarga mana bu shahar, mana downtown shahar markaziga yaqinroq kelyapmiz. Shetlar gavjum joylar, hozir hafta oxiri bo'lganligi uchun unaqa ko'p mashina yoki ko'p odam yo'q-ku, lekin hafta ichida hech ham kegim kelmaydi betlarga, chunki trafik ko'p bo'ladi. Asosan ertalab va kech payt ishga kelish va ketish paytida rosa trafik bo'ladi.
Çünkü şahar içi gemen ona kanka uzu işimem bu mide kemden kem kelama hafta içi uzun mumam kemiymen. İşim bu seyem hocinin bilen kelama hafta içileri de çünkü ben jüdeyem korkamam bitti trafikten. İrtelabler rosa kaynap duradı. Xullas mana atrof sizlarga hozir endi sizlarga oldin go'sh olganimda ko'rsatgan aytgan edim restoran depo degan magazinni chetga kirib sizlar bilan aylanib ko'rsatmoqchiman. Bu magazin mana to'g'rida ko'rinib turibdi kelyapmiz. Shu magazin restoranlarga narsa sotadi. O'zi asosan restoran oshxonasi borlar kelib ko'p-ko'p narsasini oladi, lekin biz ham boshqalar menda o'zbeklar boshqa oilalar ham boshqa millat oilalari ham chetdan oilasi uchun narsalar olib ketadi. Mana sizlarga to'g'ridan to'g'ri magazinning xolodilnik bo'limiga kirib ko'rsatish boshladim. Bulgarskiylar narsalar bular endi xolodilnik shu to'liq xolodilnik juda ham so'qatdim. Tez yurib ko'rsatdim. Mana go'shtlar bo'limi. Har bitta bo'limga kirmadim, lekin sizlarga go'shtlar bo'limini ko'rsatishga harakat qildim. Xolodilnik ichi juda ham sovuqdi bet. Ustimga ham yupqa kiyingan ekanman, kun issiq deb. Yomg'irli bo'lganda issiq edi. Mana qiymalar, go'shtlar narxlari bilan mana bizning bo'limda halol go'shtlar sotadigan bo'limni ko'rsatdim. Chunki bu yerda har xil go'shtlar bor, mana boshqa narigi go'shtlar ham, mana bu korobkalarda halol tovuq go'shtlari bor. Har xil tovuq go'shtini hamma joyi bor. Endi qanoti, oyoqlari, butunligicha laqim go'shti, xullas shunaqa korobkalarda bo'ladi. Olib, o'shuncha katta marazilka kerakki, 2-3 xil go'sht olsangiz уже холодильнигі морозилкасыға сығымен қолады, шүнчін қотты морозилка мәжбір оген маман. Мәне шүләден оп кетсек, қар қалы вариант қалып осек, уже сығымен қолады кичкенеге. Мәне бұ қой көші, бұ бітті қолы дейміз ма ояғы, бүтін үші маметтенді лақым жайы. Бүтін қоям бар еді, фақат оны көрсетмадым, қатталігені қыдырмадым, соқаттым қожейінім оп чықады бұны ічеден көшті. Мән кермастым, сілігі видео қылыш үшін кердім. Mana sirlar, bu yerda har xil pishloqlar bor. Bu tarafidagi xolodilnikni ham ko'rsataman. U yog'i bu yerda endi xolodilnik hisobimda sovutib turadi. U yoqda yonidagi eshiklar, marazilkalari. Men bundan oldim qaymoqqa o'xshaganini. Bu yog'i endi marazilka bu eshikli joylar. Sizlarga hozir ko'rsataman. Men bu gamburger tayyorlab qo'yganidan olmoqchiman, ko'rib chiqib ketdim, xo'jayinimga shuni olib chiqing deb aytaman deb. Mana tashqariga chiqdim. Betlar endi xolodilnik emas, katta magazin ichi. Bu preparavalar ham katta-katta idishlarda aytganimdek restoranlarga bo'lganligi uchun katta-katta idishlarda. Men bilan endi o'sha halol tovuq go'shtlarini yarim tayyor pishirilganda shuni oyoqqa solib qovurib yuborasiz. Bular marojniylar, mana shu xolodilnikdagi narsalar. Shirinliklar, cheesecake bor, keyin turetski baklavalar bor yoki mevalar. Bo'ldi endi bu tomonlar xolodilnik bo'limi tugadi. Bu taraflarda endi tashqarida turaveradigan narsalar xuddi magazinda skladiga o'xshaydi, omborxonada yurgandek bo'lasizlar endi mayli. Shunaqa umbetda endi katta-katta idishlarda bo'lgancha xuddi narsalar saqlanadigan joyga o'xshaydi. Bu qatorda unlar, shakarlar, bug'doy deyman, guruchlar bor edi. Unlari ham betdan un, shakar yoki nima deydi, guruch olmayman. Koskoni ketadi bizga. Koskoda ham kattaroq bo'ladi, lekin betda slishkim katta bo'lganligi uchun restoranlar endi oladi. Ularga katta-katta idishlarda kerak ba'zi narsalar, lekin donali mamnaqa kichkinalari bor. Bularni korobkalab olishadi endi restoranlar uchun. Mana shunaqa narsalar, bu yog'i yog'lar, bir tarafi yog'lar, bir tarafi konservalangan idishlarida. Bu tarafda hozir ko'rsataman pomidorlarni konservalari. Da endi to'g'ralgan yoki tomat holidagisi, xullas qanaqa xohlasangiz bor edi. Bu yoqda mana hozir zaytun yog'lari bor edi. Zaytun yog'larini ham betdan hech zaytun yog'i olmaganman, makka yog'ini olib ko'rganman restoran depodan. Zaytun yog'ini Costco'dan olaman men. Bu yoqda mana bu dukkaklik mahsulotlar deydi, xullas loyalar, moshlar, mosh yo'q, loya, no'xat, shunga o'xshagan narsalar edi. Bu tomonda ichimliklar, ichimliklari, lekin bu yerda unaqa arzon emas. Boshqa magazinlarda bu yerdan ko'ra arzonroq. Nima deydi, baqlajonlarni cho'g'da pishirib tayyorlab konservalangan edi o'shalari. Bular zaytunlar,
Zaytun diyeyim her hala bar idi. Bazılarının içi gibi Balgarski denegin optaşa Balgarski koşulganı bar idi. Bu yendi ben bir açıq soğusam. Rasa mazali soğus. Çisnok bilen kalampır. Şuna kalı soğus. Bir yağda ben bir türeçki mercimekle bar idi. Mercimek çorbasını kılışke pakette, küçük ne pakette gitsin aldım ben. Koplarda turgan idi. Endi bu yağı plastik idişler, narsalan sop koyuş üçün. Keyin ali oshxonalarda hoz ko'rsataman. Oshxona uchun kerakli narsalarda endi men restoranlarda ham ovqatlarni sop qo'yib, pishirilgan ovqatlarni sop qo'yadigan idishlar. Xullas men sizlarga atrof aylanib qoshiqlar, vilkalar. Lekin qoshiq vilkalarining sifati unaqa yaxshi emas edi. Bu endi ko'p ishlatilib, tez-tez almashtirilsa bo'laveradi-yu, lekin siz o'zingiz uyg'i uchun uzoq vaqt ishlatish kunaqa. Yaxshi masidi. Xullas, mana restoran uchun idish tovoqlar. Shunaqa narsalar, ranglar ham o'sha restoranlarga borsangiz bittani oddiy ranglarda endi o'shular. Xullas, mana endi kapkir cho'mich. Hamma narsa bor, nima qadar siz topa olasiz bu bo'limidan ham. Hozir sizlarga boshqa narsalarni ham ko'rsataman bu qovurib. O'zi yoqda tayyor qovuradigan idishlari bilan bor, lekin bu yerda endi o'sha suzgichlar bor edi-da. Qovuryapsiz o'zingiz idishingiz ichiga mosini topsangiz bo'lar edi. Shunga o'xshash narsalar mana bu qatorda ham. Endi pishirib kuydirib bo'lim ekan. Bu yerda men hozirlarga ko'rsataman taxta qoshiq uzunligini. Ranglar ham endi ishlatursangiz keyin o'zgarsa kerak, rangi juda ochiq rang ekan. Mana sizlarga manikashani Manni krupani ko'rsatmoqchiman. Manni kashi yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, bir qopi $20 ekan. Biz ruskiydan olardik, bu yerda ham bor ekan. Biz kelganimizdan beri ruskiydan olamiz manni krupani. Mana taxtalar, menga shunaqa katta og'ir taxtalar juda ham yoqadi. Bu yog'i men bu choyan skovorodka, choyan idishlar edi. Ular ham juda yaxshi endi uzoq vaqt ishlatishadi. Yuvib-yuvib ishlatavorasi hech nima qilmaydi. Bittan hozir sizlarga mana bu narsalarni ko'rsataman. Pizza pishirishga narsa oldim. Sizlarga hozir ko'rsataman. Bu yoq mana pizzalarni narsalarini qo'yib olib olib pishirishga endi tandirga o'xshagan narsalar bor do'shaning uchun. Amerikada birinchi marta elak ko'rdim. Sizlarga elakni ko'rsatdim. Elak hech ham ko'rmagan edim men. Hayron bo'ldim. Ancha jichi qo'limda ishlatib ko'rdim o'zimcha. Bo'ldi, shu magazinni aylanib bo'lyapmiz. Men hozir gamburger qilishga, gamburgerda nonlaridan qarayapman. Bu savolamizni keyin kassaga borib pulini to'lab, uyga qarab yo'l olamiz. Sizlarga uyda nimalar olganimni ko'rsataman. Shu endi bu magazinda ham aylanib bo'ldik. Sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Uyga ham yetib keldik. Qizlar jonlar, mana shularni oldik bugun. Bolalar uchun mana chipsdan oldik. Gamburger uchun shu nonlardan oldim, 2 paketni oldim. Bugun bittasini ishlatsak, keyingi safar yana bittasini ishlatamiz. Mana marjimak oldim. Mana bir perchatkadan oldim. Nima narsalar pishirganda yoki yuvib netganimdek ishlataman. Qo'y go'shti oldim. Qiyma oldik. Qiymani ham nima deydi, o'tgan safar lahmacun qilib yo boshqa narsalarga ham ishlatdim-da, yana boshqa narsa kerak bo'lgani ko'proq olib keldik. Mana sizlarga o'zimizni sariyog'lardan doltasi yo'q-ku, lekin sariyog'i ishlatarmiz deb oldim uni ham. Shubam ketdi mana sizlarga bu bizi qaymoqqa o'xshaydi. Shu buni o'tgan safar kattasidan olgan edik, yeb tugatolmadim, shuning uchun kichkinasini oldim, yomon bo'lib qolmasdan. Tez svejligida yeb tugataylik deb. Mana buni endi gamburgeri tayyor. Go'sht nima deydi, kotletlarini oldim. Hozirgi paytlarda juda vaqt yetkaza olmayapman ehtimollarga. Ba'zan tezda tayyorlab yeyish uchun olib kelib qo'ydik ulardan ham. Mana sizlarga aytgan pitsa pishirganda ishlatgani mana shulardan 2 xil razmerini oldim. Shuni to'liq yopiq tagi setka maslari bordi-yu, lekin issiq o'tishi sekin bo'ladi dedim-da. Mana bunaqa setkaligidan oldim. 2 xil razmer oldim. Pitsa pishirganda ishlatamiz xudo xohlasa. Bizi bugungi bozorligimiz shu qizlar, shularni olib qaytdik aylanib. Sizlarga nima deydi, yana bitta magazinni tanishtirdim. Sizlarga yoqdi deb umid qilaman.
Agar yoqqan bo'lsa, o'zlaringni fikrlaringni qoldiringlar. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.